Please raise your right hand and repeat after me. Amerikada birinchi xonimlar prezidentlarning inauguratsiya marosimida kiygan kiyimlarini muzeyga topshiradi. Jill Biden ham qatordan qolmadi. An'anaga muvofiq yaqinda kiyimini Smithson muzeyiga topshirdi. Muzeyda birinchi xonimlarning boshqa kiyimlari ham bor. I hope they will inspire future generations. Umid qilamanki, bu kiyimlar kelajak avlodni liboslar ortidagi ayollar haqida ko'proq bilishga undaydi. Kelajakda galereyaga erkaklar kiyimlarini ham qo'shmoqchiman, dedi muzeydagi tadbirda Biden. 46-chi prezident, ya'ni erining inauguratsiya marosimiga Biden xonim dizayner Aleksandr Anil yaratgan ko'ylaklarni kiygan edi. Dizaynerlar uchun ham bu sharaf. Birinchi xonimlarning ular yaratgan kiyimlarni kiyishi, xususan inauguratsiyadagi muhim tadbirga ular yaratgan kiyimlarning muzeyda turishi. Zo'r bo'ldi. Amerikada yoki butun dunyoda mashhur bo'lgan dizaynerni tanlash mumkin edi. Lekin endi chiqib kelayotgan, nomi uncha ma'lum bo'lmagan dizaynerni tanladi. Bu Jill Bidenning qalbini aks ettiradi. Yoshlarni qo'llab-quvvatlamoqchi ekanini, deydi Makaryan brendiga asos solgan dizayner. Inauguratsiyadan so'ng katta bazm bo'ladi. Arboblar va ularning oilalari keladi. Urf-odatga ko'ra birinchi xonimlarning mana shu bazmga kiygan kiyimi ham muzeyga beriladi. Oq uy an'anasiga ko'ra, bazmda yangi saylangan prezident birinchi xonim bilan raqsga tushadi. Pandemiya tufayli bu safar bazm bo'lmadi. O'rniga tor doirada ziyofat o'tkazildi. Ziyofatda Jill Biden har bir shtat va hududlarning guli tushirilgan libos kiydi. Ko'ylak asli urugvaylik bo'lgan amerikalik dizayner Gabriella Hurst qalamiga mansub. It's an immense honor. Bu biz immigrantlar uchun sharaf. Bu davlatga immigrantlar asos solganini unutmasligimiz kerak. Birdamlikni aks ettirgimiz keldi. Ayniqsa 6 yanvar voqealaridan keyin. Shuningdek, yangi prezident davriga pandemiya onlarida kirayotgan edik, deydi dizayner. We were entering a presidency in a pandemic. Ko'rgazmada ana shu davrni aks ettiruvchi buyum ham joy oldi. Bu niqob avvalgi kolleksiyalarga xos bo'lmagan aksessuar. It's a very special and unique collection for us. Bu biz uchun o'ziga xos noyob kolleksiya. Niqoblar libosga mos kelgani uchun emas, balki global pandemiya davrida edik. 6 yanvar voqealaridan endi o'zimizni tiklayotgan edik, deydi Smithson Amerika tarixi milliy muzeyi vakili Antea Hartig. Bu liboslar avvalambor har bir davrning ko'zgusi. Ko'rgazmada inauguratsiya marosimida birinchi xonimlar kiygan 27 ta ana shunday liboslar bor. Максим Москалков, Ойден Садулаева, Вашингтондан, Америка Вазовичин.